Candın seni kop severmen, ey umre aziz. Sondın seni kop severmen, ey umre aziz. Her neyini ki sevmek ondan artık bulmaz. Andın seni kop severmen, ey umre aziz. Albatta Alisher Navoiyning buyukligi uning iste'dodida, she'riy dahosida. Bolalikdan uning Mavlono Lutfiy, Sharafiddin Ali Yazdiy kabi allomalar nazariga tushishi bu iste'dod juda erta ko'rsatib berganligidan darak beradi. Ikkinchidan muhit, ya'ni Alisher Navoiy jomi Husayn Bayqaro zamonida Hirotda shunday bir adabiy, ma'naviy muhit mavjud ediki, Alisher Navoiy ana shu muhitning qoq markazida eng quyuq joyida dunyoga keldi. Orazing yoqqach ko'zimdan sochilur xallasi yosh, bo'ylakim paydo bo'lar yulduz, nihon bulg'och quyosh. Albatta Navoiy merosining cho'qqisi bu uning Xamsa dastonlari. Xamsa dastonlari Nizomiyga xos falsafiylikni, Dehlaviyga xos jushqinlikni, Jomiyga xos donishmandlikni o'zida mujassam eta olgan. Bu asarlarni tasavvufsiz, tasavvuf istilohlari mag'zini chaqmasdan tushunish qiyin. Ammo bu degani bu asarlar faqat tasavvufchilar uchun degani emas. Aytaylik, biz g'arb adabiyoti yoki boshqa e'tiqod asosida yozilgan adabiyotlarni o'qiymiz va undan ma'naviy ozuqa ola olamiz. Shu kabi Navoiy asarlarida ham aslida umuminsoniy qadriyatlar yotadi. G'arblikmi, sharqlikmi, kim bo'lishdan qat'iy nazar o'qiganda ularda o'zligini, o'z mohiyatini ko'ra bilishi mumkin. Alisher Navoiy bugungi kunda ham juda qadrli va ibratli. Agar biz Navoiyni o'qisak, o'rgansak, aslo kam bo'lmaymiz. Va men hozir eng go'zal o'zbek tilining Navoiyni g'azalidan baytlar o'qigim keladi. Koshiyasin mudiyin, kozi karosin mudiyin, konglima har birining dardu balosin mudiyin, Dahranjin mudiyin, hasta shikanjin mudiyin, bu kudurat aro jabru jafosin mudiyin. Juda ko'p mamlakatlarda kitob do'konlarida sharh bo'limiga borib qarasangiz, Jaloliddin Rumiy, Umar Xayyom, Hofiz kitoblariga ko'zingiz tushadi. Ularni sotib olish mumkin chet tillarda, lekin Amerikada yoki Yevropada kitob do'konlarida hech qachon Hazrat Alisher Navoiy asarlariga ko'zim tushmagan va bu juda ham afsuslanarli. Nima uchun kitob do'konlarida yo'q? Chunki tarjimon yo'q yoki Navoiy tarjimonlari juda ham kam butun dunyoda. Men o'zim misol uchun Navoiy asarlarini ingliz tiliga tarjima qilish bilan qiziqaman. Shu ishni amalga oshirib kelmoqdaman bir necha yillardan beri. Mana bu kitob esa Farhod va she'ri. Bu kitobni biz Turkiyada chiqarganmiz. Ya'ni aytmoqchimanki, Navoiy bilan bog'liq kitoblar juda ham kam, xususan ingliz tilida va biz bu ishni chet ellik ijodkorlar, chet ellik tarjimonlar bilan birgalikda, hamkorlikda amalga oshirishimiz mumkin. Mening nazarimda Navoiy eng ko'p hikmat yozgan, hikmatli so'z aytgan shoir hisoblanadi. 1000 emas, 2000 emas, bir necha mingdan oshib ketadi. Kattagina bir kitob bo'ladi. Keyingi tadqiqotlarga qaraganda Alisher Navoiy 1,387,000 so'z qo'llagan ekan. Bu qadar ko'p so'z qanday tafakkur toshiganini, nima yuklarni o'zi bilan olib yurganini tasavvur qilavering. Navoiyni dunyo biladimi? Dunyo bilish kerakmi degan masalaga kelsak, ko'p vaqt zamon kerak. Avvalo Navoiyni o'zbeklarning o'zi tushunib yetmoqli kerak. Istaganlar bizni sahroi baloda istangiz. Vodiy hijron ila dashtu fanoda istangiz. Va maqu Farhod Majnun daklar ul vodiy aro bo'lsalar paydo meni ham
ul arada istengiz. Ağzı şevkidin nevai itti'ani ister el, ya adam deştide ya mülki fana der istengiz.